bugungi loyihamizda islomda sunniy va shiya yo'nalishlariga bo'linishning qanday yuzaga kelganini ko'rib chiqamiz islom dunyosining sun'iy shiya shaklida ikkiga bo'linganini to'g'ri tushunish uchun üçün, islom tarixining ilk yillariga qaytib ayriliqning ildizlarini o'sha yerlarda izlash kerak milodiy olti yuz o'ttiz birinchi yilga kelganda islom dini deyarli butun arabiston yarim oroliga yoyilib mintaqadagi eng asosiy siyosiy va harbiy kuchga aylanib ulgurgan edi lekin bir muammo bor edi payg'ambar muhammad alayhissalomning sog'ligi kun o'tgan sayin yomonlasha boshlagan va u kishining o'rnini kim egallashi hali hanuz aniq emas edi halifalik maqomi kimga topshiriladi savoli ochiq qolmoqda edi islom dinidagi eng katta bo'linishning ildizi aynan mana shu yerdan boshlanadi bu mavzuga aloqador sunniy va shiya manbalari bizga bir biridan farq qiladigan voqealarni keltirishadi xususan shiya manbalari hazrati muhammad alayhissalomning vafotidan oldingi ikki voqeani bizga havola qiladi ularning birinchisi g'odiri hum voqeasidir hazrati muhammad alayhissalom vado haj safaridan qaytishda muhim bir xabarni ma'lum qilish uchun g'odiruxum nomidagi mintaqada to'xtab peshin namozini ado qildirganlaridan so'ng hazrati alini o'ng taraflariga olib qo'lini tepaga ko'tarib shunday dedilar men kimning ma'losi bo'lsam ali ham uning mavlosidir ey ollohim uni sevganni sev unga dushman bo'lganga dushman bo'l so'ngra esa bir guruh sahobalar hazrati alini tabrikladilar ularning ichida hazrati abu bakr va hazrati umar roziyallohu anhu ham bor edilar shiya manbalari bu voqea asosida hazrati muhammad alayhissalom hazrati alini xalifa ya'ni o'z o'rnini oladigan kishi deb e'lon qilganini aytishadi ularning iddiosiga ko'ra mavlo so'zi bu yerda boshqaruvchi ma'nosida ishlatilgan qodir hum voqeasi ahmad bin Hanbal va hakim an nishoburi kabi sunniy yo'nalishi muhaddislari manbalarida ham bizga yetib kelgan shunga qaramasdan ilk islom tarixchilari manbalarida bu voqea haqida hech qanday matn uchramaydi yoki faqatgina muhammad alayhissalomning bu yerda istirohat uchun to'xtaganliklarini yozishgan sunniy yo'nalishidagilar esa bu voqeadagi arabcha mavlo so'zini do'st o'rtoq ma'nosida kelgan deb izoh berishadi xalifalik maqomi haqidagi bahslarga sababchi bo'lgan yana boshqa bir voqea qog'oz qalam voqeasi deb ataladi hazrati muhammad alayhissalom o'lim to'shagida yotganlarida o'zidan so'ng musulmonlarga yo'l ko'rsatuvchi ba'zi narsalarni yozish uchun atrofdagilardan qog'oz va qalam keltirishlarini so'raydilar lekin o'sha yerda mavjud bo'lgan hazrati umar roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning xastaligi kuchayib ketganini ollohning kitobi ya'ni qur'onda yozilganlar musulmonlarga yo'l ko'rsatish borasida yetarli ekanligini aytib qog'oz qalam keltirishga hojat yo'qligini aytadi shiya manbalari hazrati muhammad alayhissalom bu voqeada hazrati alini halifa deb tayinlash maqsadida qog'oz qalam so'raganliklarini aytishadi sunniy manbalari esa buning aksi o'laroq hazrati muhammad alayhissalom biron shaxsni ochiq shaklda xalifa deb e'lon qilmaganlar va bu ishni sahobalarning o'zlariga havola qilganlar ya'ni hazrati muhammad olti yuz o'ttiz ikkinchi yilda vafot etgan paytlarida kim xalifa bo'lishi hali aniq emas edi islom tarixida makkadan madinaga ko'chib kelganlarga muhojir ularga yordam bergan madinaliklarga esa ansor deyiladi hazrati muhammadning vafotidan so'ng ansorlar bani said nomli joyda to'planishadi madinaning tub aholisi va muhojirlarga quchoq ochib islomning yoyilishiga yordam berganliklari uchun yo'lboshchi tanlashda o'zlarining haqli va ustun ekanliklarini da'vo qilishadi bu voqeadan xabar topgan hazrati umar va hazrati abu bakr saylash jarayonini o'z mas'uliyatlariga olishdi uzoq davom etgan bahsli munozaralardan so'ng hazrati umarning qo'llab quvvatlashi bilan hazrati abu bakr xalifa etib tayinlanadi islom tarixida sahifati bani saida deb nomlangan bu voqea ko'pchilik shia olimlari tarafidan bo'linishning asosiy sabablaridan biri deb e'tirof etiladi chunki butun bu jarayondan hazrati ali xabardor bo'lmagan shia manbalari hazrati alining hazrati abu bakrga bayatining kechikish sababini ham aynan shu narsa deb yozishadi shundan so'ng hazrati ali davlat ishlaridan chetlashib faqatgina qaysidir masalalarda fikri so'ralgandagina xalifalarning yonida turdilar hazrati umarning falastinga qilgan safari paytida qisqa vaqt madinada voliylik vazifasini bajardilar milodiy olti yuz qirq to'rtinchi yilda hazrati umarning vafotidan so'ng xalifalik maqomiga bani umayya ya'ni ummaviylar qabilasidan bo'lgan hazrati usmon roziyallohu anhu saylanadi islom tarixchilari orasida hazrati usmon haqidagi rivoyatlar yakdil fikrga ega emas bu rivoyatlarga ko'ra hazrati usmon halifalikni olti yil tinch va osoyishta boshqardi lekin 6 yildan keyin islom davlatida ba'zi kelishmovchiliklar chiqa boshladi musulmonlar orasida umumiy mamnuniyatsizlik kayfiyati bor edi bu davrda fath yurishlari bir muddatga to'xtab fathlardan kelgan boyliklar qisqa muddatda yeb tugatilgan edi buning ustiga Hazrat usmon ba'zi o'z yaqinlarini turli davlat mansablariga joylashtirishi mamnuniyatsizlikni yana orttirdi xususan kufa basra va misrda Hazrat usmonga qarshi guruhlar paydo bo'lgan edi va milodiy olti yuz ellik oltinchi yilda hazrati usmon bu guruh tarafdorlari tarafidan o'z uyida qatl qilinadi bu hodisa islom manbalarida islomdagi ilk fitna deb qayd qilindi hazrati usmondan so'ng xalifalik maqomiga hazrati ali saylandi bu paytda islom davlati notinch alov dalov hodisalar girdobida edi hazrati alining saylanishi ham bir teksda o'tmagan edi uning hokimiyatiga qarshi ilk harbiy zarba hazrati muhammad alayhissalomning ayoli hazrati oyisha roziyallohu anhu va qurayshning kattalaridan bo'lgan zubayr bin avvomdan keldi hazrati ali o'ziga tarafdor kuch to'plash maqsadida madinadan kufa shahriga keladi bunga javoban hazrati oyisha va zubayr ham shu maqsadda basraga borishadi ikki tarafning askarlari olti yuz ellik oltinchi yilning dekabr oyida basraga yaqin joyda to'qnashishdi islom tarixida jamal voqeasi deb nomlangan bu urush natijasida hazrati oyshaning askarlari yengilib zubayr bin avvom esa jang paytida o'ldiriladi hazrati alining xalifalik maqomiga qarshi bo'lgan faqatgina hazrati oysha va zubayr bin avvom emas edi hazrati usmonning qarindoshlaridan bo'lgan suriya voliysi moviya islom dunyosida o'sha paytdagi eng boy va eng kuchli shaxslardan biri edi qarindoshi bo'lgan hazrati usmonning qon davosini ro'kach qilib shom xalqining bayatini qabul qilib hazrati usmonning qotillari unga topshirilmaguncha hazrati aliga bayat qilmasligini aytadi moviya jamal jangi tugaguncha voqeaga aralashmasdan chetdan turib kuzatadi hazrati ali jangda g'olib bo'lgach o'z shartlariga o'zgartirishlar kiritib xalifalik saylovini yangi tashkil qilinadigan kengash tarafidan boshqatdan o'tkazilishini talab qiladi ikki taraf o'rtasidagi kelishmovchilikning osonlik bilan yechilishi qiyin masalaga aylanib bormoqda edi natijada olti yuz ellik yettinchi yilning iyun oyida hazrati ali va muoviyaning qo'shinlari siffinda to'qnashadi hazrati alining askarlari aksar o'laroq kufalik va iroqlik musulmonlardan tashkil topgandi muoviyaning qo'shinida esa suriyalik musulmonlar bor edi ikki taraf siffinda uch oy davomida jang qilib hech qaysi taraf bir biridan ustunlikka ega bo'la olmadi to'qnashuvlar ba'zan avj olib ba'zan pasayib davom etdi uch oylik urush ikkala tarafda ham holdan toyish va urushdan to'yishga sabab bo'ldi va eng oxiri hazrati alining qo'li urush so'ngida baland kela boshladi muoviya orqaga chekinish yoki urushda davom etish o'rtasida ikkilanib turganida misr fotihi abin bin oz ixtiloqni bartaraf etish uchun ollohning kitobining hukmiga murojaat qilishni taklif qiladi bu taklif qo'shini og'ir ahvolga kelib qolgan moviyaga ma'qul keladi ertasi kungi jangda suriyalik askarlar nayzalarining uchlariga qur'on oyatlari yozilgan qog'ozlar ilingan holatda chiqdilar va oradagi ixtilofni qur'onning hakamligi ostida hal qilishni taklif qilishdi hazrati ali bu holatga avvalo shubhalanganiga qaramasdan qo'shinning ko'pchilik qismi bu taklifni qo'llab quvvatlashi oqibatida qur'onning hakamligi ostida chiqarilgan hukm asosida kelishuv imzolab ikki taraf askarlari orqaga chekindilar lekin hazrati alining qo'shinida aksariyati tamin qabilasidan iborat bo'lgan o'n ming kishidan iborat askar bu holatdan mamnun bo'lmadi ular dushman yengilgunga qadar olloh uchun jangni davom ettirish kerak deyishdi shuning uchun ular hazrati ali bilan kufaga qaytmasdan qo'shindan ayriladi keyinroq xalifa ularning yoniga borib olti ming atrofida kishini o'z tarafiga qaytarishga muvaffaq bo'ladi qolgan to'rt ming atrofidagi kishi esa keyinroq islom tarixida xorijiylar deb nomlandi hazrati ali xalifaligi davomida bundan keyin faqatgina muviyaga qarshi emas xorijiylarga qarshi ham doim tayyor turishiga to'g'ri keldi olti yuz oltmish birinchi yilning yanvar oyida kufadagi masjidda namoz qilayotgan paytida qasos o'ti bilan yonib turgan bir xorijiy zaharlangan xanjar bilan og'ir jarohat beradi voqeadan ikki kun keyin esa vafot etadi hazrati alining vafotidan keyin moviya darhol harakatga tushib misrni ham qo'shgan holda hazrati alining qo'l ostida bo'lgan bir qancha mintaqani qo'lga olib bu bilan ummaviylar davlatining asoslarini qurdi hazrati <imitation> alining o'g'li hazrati hasanning kufada halifa etib tayinlanishiga qaramasdan muoviyaning ancha kuchli qo'shinga egaligi sababli bu iddaosidan voz kechib ikki taraf o'rtasida kelishuv imzolanadi bu kelishuvga ko'ra muoviya halifa bo'ladi lekin o'zidan keyin halifa tayin qilmaydi yangi halifani tayinlash uchun bir kengash tuziladi bunga javoban esa hazrati hasan islom hukmi ostida bo'lgan muoviyaning xalifaligiga qarshilik qilmaydi shu shaklda ikki taraf o'rtasida zaif bo'lsa ham tinchlik o'rnatildi lekin muoviya kelishuvga amal qilmasdan yoshi o'tgach o'g'li yazidni o'rniga xalifa qilib tayinladi ilk halifa hazrati abu bakr bani said maqomida qilingan istishora natijasida halifa etib saylangandi hazrati umar esa hazrati abu bakr tarafidan tayin etilgani haqida rivoyatlar bor bunga qarshi o'laroq hazrati umar xalifaligi davrida halifa saylashni islom dunyosining ulug'lari tarafidan tashkil qilinadigan bir kengash tarafidan amalga oshirish urfi tadbiq qilinib bundan keyingi halifalar ana o'sha kengash tarafidan tanlangan edi muoviyaning bu urfni poymol qilishi imkonsiz edi zero agar yazid qonuniy xalifa bo'ladigan bo'lsa buning yagona yo'li kengash tarafidan saylanishi edi lekin muviya bu mavzuda allaqachon bosh qotirib xalifa saylash kengashidagilarni yuksak mansablar yoki yumsak mablag'lar berib ularni o'z tarafiga og'dirishga muvaffaq bo'lgan edi bu qaror hazrat ali va hazrat hasanni qo'llab quvvatlagan jamoalar tarafidan katta qarshiliklarga uchradi hazrati hasanning olti yuz yetmishinchi yilda vafotidan so'ng bu jamoalar endi hazrati alining boshqa o'g'li hazrat husaynning yonida jam bo'ldilar muviya o'ziga qarshi paydo bo'lgan bu muxolif kuchni bartaraf qilish maqsadida makka va madinaga safar qilib qisman bo'lsa ham bu yerdagi musulmonlarni o'z tarafiga og'dirishga erishdi lekin unga qarshi bo'lganlarning ko'pchiligi kufada edi muviyaning olti yuz saksoninchi yildagi vafotidan so'ng islom dunyosidagi ikkiga bo'linish jarayonini chuqurlashtiradigan voqealar silsilasi tezlashib ketadi yangi xalifa yazid hazrati husayndan o'ziga bayat qilishini so'raydi lekin hazrati husayn buni qabul qilmaydi bu paytda hazrati husayn makkada edi kufaliklar uning yazidga bayat qilmaganini eshitib uni xalifa qilish uchun kufaga taklif qilingan maktublar jo'natishadi bundan tashqari abu abdulloh al jadaliy boshchiligidagi bir hayatni hazrati husaynni rozi qilish uchun makkaga yuborishdi bunga javoban hazrati husayn haqiqiy holatni o'rganish uchun amakisining o'g'li muslim bin aqilni kelgan hayat bilan kufaga yubordi milodiy to'qqizinchi avgust olti yuz saksoninchi yilda kufaga yetib kelgan muslim bir necha kun ichida yigirma o'ttiz ming kishini hazrati husayn nomiga bayat qabul qilishga erishadi yazid muslimning kufadagi bu faoliyatini eshitgach kufa voliysi nomon bin bashar al ansoriyni mansabdan olib bu yerdagi vaziyatni tuzatish uchun pasradagi voliysi ubaydulloh binziyodni kufaga voliy etib tayinlaydi ubaydulloh qisqa vaqt ichida bu yerdagi vaziyatni yazid hisobiga tuzatib muslim tarafidan chiqarilgan isyonni bostirishga erishadi lekin olti yuz saksoninchi yilning sentyabr oyida makkadan kufaga qarab yo'lga chiqqan hazrat husayn bu so'nggi voqealardan xabarsiz edi kufada bo'lib o'tganlarni salabiya degan joyga yetib kelganda tasodifan ikki yo'lovchidan eshitib xabar topadi u ikki kishining aytishiga ko'ra kufaliklar qilgan bayatlaridan qaytishgan va muslim bin aqil o'ldirilgan edi hazrati husayn bu gaplarni eshitib avvalo orqaga qaytishni xohladi lekin muslimning o'g'illari yo'lda davom etish fikrida turib olgach u ham davom etishga majbur bo'ldi salabiyada bo'lib o'tgan bu hodisadan so'ng guruhdagilarning bir qismi hazrati husaynning ruxsati bilan u yerdan ayrilib makkaga qaytdilar olti yuz yilning oktyabr oyida karbaloga yaqinlashganlarida Hazrat husaynning yonida oila a'zolari bilan birgalikda qo'shib hisoblaganda 70 atrofida odami bor edi bir kun o'tib yazid bu yerga 4000 kishidan iborat ummaviylarning qo'shinini yuboradi lekin askarlarning ko'pchiligi payg'ambar alayhisalomning nevarasi bilan jang qilishni xohlashmadi shuning uchun bir hafta mobaynida Hazrat Husaynni yazidga bayat qilishga chaqirdilar ammo ularning barcha sa'y harakatlariga qaramasdan hazrat husaynni o'z qaroridan qaytarishga muvaffaq bo'lisha olmadi o'ninchi dekabrda bo'lib o'tgan jangda hazrat husayn va odamlari har qancha jasorat bilan jang qilsalar ham ummaviy askarlar tarafidan qatl qilindilar hazrati husayn va hazrati hasanning farzandlari ham bu qirg'indan qutula olmadilar o'sha kun hazrati muhammad alayhissalomning avlodlaridan ko'pchilik shahid bo'ldi karbalo voqeasi islom dunyosini sunniy va shiya shaklida ikkiga bo'linish voqealar silsilasida kosani to'ldirgan so'nggi tomchi bo'ldi shunday bo'lsada buni qachon va qanday vujudga kelgani bugungi kunda ham munozara mavzusidir shiya manbalarining bir qismi shiyatu alining ya'ni hazrati aliga tarafdor bo'lganlarning to hazrati muhammad sog'lik paytlarida paydo bo'lganini ilgari surishadi bunga qarshi o'laroq yuqorida hikoya qilingan voqealarning deyarli hammasi turli manbalarda bo'linishning boshlanish nuqtasi deb e'tirof etiladi tarixiy voqelikka nazar tashlasak karbalo voqeasidan so'ng bu bo'linish bir necha asr mobaynida sassiz sadosiz davom etganiga guvoh bo'lamiz o'ninchi asrda shiiy fotimiy davlatining tashkil topishi shiyalarning siyosiy kuchga aylanishi bilan shiyalar va sunniylar o'rtasidagi ayrilib siyosiy darajaga ko'tariladi undan so'ng yaqin sharq mintaqasida shisya ta'limotini ma'qul deb topgan bir necha davlat tashkil topib yashab o'tdi ahli sunna yo'nalishining tarafdorlari o'zlarini sunniylar ya'ni hazrati muhammad alayhissalomning xatti harakatlari va aytgan gaplariga ergashuvchilar deb atashadi bugungi kunimizda dunyo miqyosidagi musulmonlarning taxminan sakson foizi sunniy yo'nalishiga mansub shiya so'zi esa tarafdor qo'llab quvvatlovchi yordamchi ma'nosini beradi shiyalikning ilk paydo bo'lgan paytlaridan boshlab shiyatu ali ya'ni hazrati alining tarafdorlari ma'nosida shiya yo'nalishiga mansub kishilarga nisbatan ishlatilib kelinadi islom dunyosining qanday qilib shiya va sunniy yo'nalishlariga ayrilgani haqidagi qisqa videomizning oxiriga keldik agar bu kabi mavzulardagi videolarning davomini kelishini xohlasangiz kommentlarda bu haqida bizga xabar qoldirishingiz mumkin albatta bu qisqa videoda barcha tafsilotlarni aytib o'tishning imkoni yo'q tortishuvga sababchi bo'lgan qismlarni o'rganish uchun videoni do'stlaringiz yoki biz bilan muhokama qilishni unutmang